farzandingiz maqsadsiz qolishi, bilasizmi, bu har ikkita ota-onadan bittasi shu savolni berishadi. Farzand maqsadsiz qoldi. Nima qilsam ekan? Qayerga borsam ekan? Qarang. O'zimni shaxsiy tajribamdan, ya'ni hozirgi kecha kunduzda o'quvchilarga o'qitib kelyapmiz. Shu tajribamdan kelib chiqib men sizga aytaman. Birinchi o'rinda qiladigan ishimiz bolani nima uchun yashayotganligini eslatishimiz kerak. Oliy maqsad qo'yishni o'rgatishimiz kerak. Oliy maqsad nima? Yashashdan maqsadimiz bu oliy maqsadimiz. Ya'ni Allohni rozi qilish. Alloh bizni yaratib jon berdimi? Bu jonni omonat sifatida biz ko'tarib yuribmiz. Demek Allohni rozi qilar ekanmiz, jannatga tushamiz. Shu narsani farzandingiz bilish kerak. Ana endi har bir xatti-harakatida nimaiki ish qilar ekan, o'qiydimi, ishlaydimi, farqi yo'q. Allohni rozi qilish kerak haqida o'ylaydigan bo'lish kerak. Unga eslatib turishingiz kerak. Mana biznes bilan shug'ullanamiz nima uchun? Allohni roziligiga erishish uchun. Qancha insonlarni ish bilan ta'minlaymiz? Qancha insonlarga manfaatimiz tegadi? Qarang. Farzandingiz demak, oliy maqsadni aniqlab olgandan so'ng atrofidagi muhitni o'zgartirishga harakat qilasiz. Atrofida qanaqa insonlar bor? Qanaqa kuruk deymiz, kurukka qo'shilgan. Agar uni kurugida hamma o'sha maqsadsiz, takasaltang bir bolalarga qo'shilgan bo'lsa, demak siz muhitni o'zgartirishingiz kerak. Muhitni o'zgartirish uchun agar viloyatda bo'lsa, shaharga olib kelish kerak. Shaharda hamma narsa tezlashgan bir muhitga tushadi. Va o'zini tengdoshlaridan misollar ko'rsatib, konkurentsiya hosil qilishingiz kerak. Ya'ni raqobat. Qara, tengdoshing qanday narsalarga erishdi, nima yutuqlarga erishdi. Odamning ichida baribir ozmi ko'pmi haligi kibr alomatlari bordi. Ko'p ko'rganmiz. Seni tengdoshing yoki meni shu tengdoshim mendan kichkina ekan shu narsalarga yutuqlarga erishibdi. Nega men erisha olmas ekanman degan bir ichida shijoat paydo bo'ladi. Endi buni kibrga yo'ymaylikda havas qilsin. O'zining tengdoshi yoki o'zidan kichkina bo'lgan bola qanaqa yutuqlarga erishganini misol qilib ko'rsatishingiz kerak. Keyingisi albatta ustozga biriktirish kerak. Yaxshi ustozga. Yo'l ko'rsata oladigan, tajribasini ulasha oladigan ustozga biriktirishingiz kerak. Buni zamonaviy tilda mentor deyiladi. Yaxshi bir mentorga biriktirishingiz kerak. Qarang, siz aytishingiz mumkin, mentorlarni endi qayerdan topaman? Biz misol uchun o'quv markazi bolalarga til o'rgatyapmiz, universitetga tayyorlayapmiz. O'quv markazimiz o'qitishdan tashqari mentorlik vazifasini ham bo'ynimizga olyapmiz. Ya'ni shaxsan o'zim o'quvchilarimga to'g'ri yo'l ko'rsatish haqida o'rgatyapman. O'zimning tajribalarimni ulashyapman. Mana bu narsa dangasa yoki bir maqsadsiz qolib ketgan yoshlarni bir maqsad sari intilishiga turtki bo'lyapti. Demak, siz ham farzandingizga yaxshi bir mentor topasiz va mentorga biriktirasiz.